<applause> يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا إيه أدم لر رب إنزين قرقين دد الله رب إنزين تقوقن أسلن بر نفسن يرتدي مرادنا sizlarni hammalaringizni bir odamdan yaratdi dedi undan juftini yaratdi va u ikkalasidan ko'p ayol erkaklarni yaratdi tarqatdi dedi bu oyat kalimada e'lon qilindi hammalaringiz butun insonlar ya ayyuhannasu dedi ey insonlar dedi ya ayyuhallazina amanu demadi iymon keltirgan bandalar demadi ey insonlar dedi bu hamma insoniyatga xitob alloh taolodan qo'rqing olloh sizlarni bitta nafsdan yaratgan bir insondan yaratgan dedi buning ostida juda chuqur ma'no bor u ma'noni inson yo anglaydi yo anglamaydi oddiy ana shu haqiqatni esdan chiqarib qo'yadi bir inson bilan muomala qilayotgan bo'lsak to'xta shu inson ham odamning farzandi men ham odamning farzandi degan oddiy narsani unutib qo'yadi ikkalasini jinsi bir navi bir bir birdan hech qanday farqi yo'q rangining farqi millatining farqi jinsining farqi jamiyatdagi darajasining farqi boydir kambag'aldir boshqadir millatining far farqi yo'q chunki hammasi bitta odamdan yaratilgan ana shu narsa e'lon qilindi butun insoniyatga ey insonlar sizlar atrofingizdagi sizlarni o'rab turgan insonlar bilan bitta bitta otidan tarqagansiz bitta otidan tarqagansiz deb alloh taolo e'lon qilyapti